Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda 6-gi darsimizda ham va'da qilganimizdek, massiv elementlarini saralash bilan tanishamiz. Massiv elementlari qiymatlarini saralaymiz bugungi darsimizda. Bunun uchun eng birinchi navbatda bitta massiv ochib olaylik. Massivimizni nomini massiv deb nomlab massiv deb nomlab unga boshlang'ich qiymatlar tayinlaymiz. 2 0 1 bo'lsin. Endi shuni 0 1 2 deb saralab chiqarib beradigan dasturda kod yozishimiz kerak. Bunun uchun avvalo hozirgi asl qiymatlarni ekranga chiqarib olaylik, keyin pastadan saralangandagi qiymatlarni ham chiqarsak, natija yaqqol ko'rinadi. Xo'sh, uning uchun sikl ochamiz. I barobar 0 dan i massiv uzunligidan kichkina bo'lgan vaqtda massivda rangisidan kichkina bo'lgan vaqtda i qiymatini 1 dan ortirib borib i qiymatini 1 dan ortirib borib ekranga chiqarib yozsin. Ekranga chiqarib bersin. Massivda har bir elementini i aylanib o'rgandan keyin chiqaraveradi. Undan keyin yangi qatorga tushib qo'yaylik. Keyin bu ham o'zimizga kerak. Natija yaxshiroq ko'rinish uchun. Hozir mana kodimiz ikkacha keldi. 201 chiqarib beryapti. 201 ga chiqarib beryapti. Endi saralashimiz kerak. Asosiy qismga keldik. Saralash uchun bizga bitta vaqtincha degan o'zgaruvchi kerak. Vaqtinchalik o'zgaruvchi kerak. Vaqtinchalik o'zgaruvchini nomini men sodda bo'lishi uchun vaqtincha deb nomlab olardim. Sodda bo'lishi uchun. Endi kodda asosiy qismida int i barobar 0 dan 0 dan boshlab nuldan boshlanib i massiv uzunligidan kichkina bo'lgan vaqtda i ga bir qo'shib sikl ochamiz mana. Massivda boshqa elementlar bilan qiymatlarni solishtirib chiqishimiz kerak-da. Shuning uchun ichki sikl ham ochyapman yana bitta. G barobar 0 dan boshlanib G ni qiymati i dan kichkina bo'lgan vaqtda G ni 1 dan ortirib borib siklni davom ettiradi. Endi bu yerda shart tekshiradi. Agar massivda i-inchi elementini qiymati massivda g-inchi elementini qiymatidan kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, g-inchi elementini qiymatidan kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, u holda o'rin almashtirish operatsiyasini bajarish kerak. Vaqtinchani massivda i-inchi elementiga tenglab turib, o'tgan dasturdan o'rganib o'xshagan narsani massivda i-inchi elementini o'zini massivda g-inchi elementiga tenglab turib undan keyin massivda g-inchi elementini o'zini vaqtinchaga tenglab qo'yamiz. O'rnini almashtirib qo'yamiz. Endi saralab bo'ldik. Saralab bo'lganimizdan keyin yana bir qator saralagandan keyingi natijani ekranga chiqarib qo'yaylik. O'zicha imkoniyatlarda figurali qavslar shart emas o'zi mana shu yerda. Buni bunday qilib maka qo'yib qo'ysam ham bo'ladi. Natija chiqaveradi. Ko'rdim ishga tushirsam mana 0 1 2. Men o'zim o'ylagan natijaga erishdik.
Ko'nglimizdagi natija chiqdi. Massivimizni saraladik. Lekin qanaqa qilib saraladik degan savol bor. Tushuntirish qiyin. Ashuncha men Word'da bitta narsa tayyorladim aytdi. 201 idi massivimiz ko'rinishi. 201 tartibda edi mana. 201 tartibda. 201 tartibda bo'lgani uchun men ham boshida 201 deb yozib oldim. Endi ustma-ust sikl bor. Ustma-ust 2 qavat sikl bor mana bitta. Maytda ham forward, maytda ham forward. Endi massivda ikkinchi element 2 bilan massivda boshida 0 ga teng bo'ladi, i ham j ham 0 ga teng bo'ladi. Boshida i ham j ga 0 ga teng bo'lgandan keyin ikkalasini ham 0-inchi indeksi umuman massivda 0-inchi indeksi 2. 2 2 dan kichkinami? 2 2 dan kichkinami? Yo'q. Demak, keyingi qadamga o'tamiz. Keyingi qadamga o'tgan vaqtimizda endi i ning qiymati 1 ga o'zgarib qoladi. Chunki i++ deb qo'yganmiz demakda. i++ deb qo'yganimiz uchun endi i ning qiymati 0 ga emas, 1 ga teng bo'ladi. 1 ga teng bo'lgandan keyin i ning birinchi indeksiga qiymati i ning birinchi indeksiga qiymati 0 ga teng. Massivda birinchi indeksiga qiymati i emas. Massivda birinchi indeksiga qiymati 0 ga teng. Massivda birinchi indeksdagi qiymati i 1 ga teng bo'lgani uchun massivda birinchi indeksdagi qiymati mana u 0 ga teng. Endi 0 massivda j indeksdagi qiymati boshida 0 ga teng bo'ladi u ham. Endi bu birinchi indeksdagi qiymati matga to'laraylik. Massivda birinchi indeksdagi qiymati 0. Massivda j 0 indeksdagi qiymati 2. 0 2 dan kichkinami? Ha, 0 2 dan kichkina. Demak, 0 bilan 2 o'rni almashadi. Massiv quyidagi holga keladi. 0 2 1 bo'ladi. 0 bilan 2 ning o'rnini mana maytda almashtiryapmiz. O'tgan darsda o'rni almashtirishda o'tganmiz. 0 bilan 2 ning o'rnini almashtirib qo'yganimizdan keyin massiv quyidagi holatga keladi mana. 0 2 1 holatga kelib qoldi. Endi ikkinchi massivimizni davom etish chegarasi i gacha, i ga teng bo'lguncha edi. I ga teng bo'lguncha edi. Endi i'imiz hozir 1 ga teng. I'imiz hozir 1 ga teng. Massivimizni ko'rinishi 0 2 1 bo'lib turibdi. Endi 2 bilan 2 ni solishtirganda xuddi bunga o'xshab, ya'ni shart bajarilmaydi, keyingi qadamga o'tib ketaveradi. Keyingi qadamga o'tganda endi keyingi qadamga o'tganda i imiz 2 ga teng bo'ladi. Keyingi qadamda i imiz 2 ga teng bo'ladi. Demak, massivimizning ikkinchi elementi 1 ga teng. Mana massivimizning ikkinchi elementi hali ham o'zgargani yo'q. Endi shart tekshirishni boshlaydi. J imiz 0 ga teng bo'lib turibdi. Massivimiz 0-inchi indeksi hozir 0 ga teng. 1 0 dan kichkinami? Yo'q. Demak, keyingi qadamga o'tamiz. Mana. Aytdi. 1 0 dan kichkinamini solishtiradi navbatda. 1 0 dan kichkinami? Chunki mana uni almashib qo'yganda hali. Mana uni almashgan mana. Mana uni almashib qolib 0 2 1 holatga kelib qo'yamiz. Endi mana 1 ni solishtirishni boshlaydi, 0 ning indeksiga solishtiradi. 1 0 dan kichkinami? Yo'q. Demak, keyingi qadamga o'tamiz. Undan keyin keyingi qadamda j ning qiymati 1 ga teng bo'lib, massivda j inchi birinchi indeksli qiymati 2 ga teng bo'lib turibdi. 2 ga teng bo'lib turgandan keyin mana bu i imiz qiymati 2 ikkinchi indeksga teng, ikkinchi indeksli qiymati esa 1 ga teng. Demak, massivda i inch elementi bilan j inch elementini solishtirish shunday bo'ladi. 1 2 dan kichkinami? Ha. Demak, 1 bilan 2 o'rin almashadi va massiv quyidagi holga keladi. 0 1 2. Ikkinchi indeks, ya'ni 3-element massivning oxirgi elementi.
massivimiz o'zi 3 ta elementdan tarkib topgan. Shu sababli dastur sikldan tashqariga chiqadi. Dastur sikldan tashqariga chiqadi. Mana sikl tugaydi. Tugagandan keyin boshqa sikl ochishni boshlayapmiz. Boshqa sikl ochib, massivda har bir elementini ekranga chiqarib beryapmiz. Dasturimizni ishlatsak, 201 ko'rinishdagi tartibsiz siklimiz 012 ko'rinishdagi tartibli massivimiz 012 ko'rinishdagi tartibli massivga o'zgarib qoldi. Bu tushuntirish oson bo'lishi uchun faqat men 3 ta elementli massiv ochdim, lekin doim 3 ta element ochish shart emas. Algoritmimiz to'g'ri bo'lgandan keyin 1000 ta elementli massiv bo'lsa ham baribir ishlaveradi. Hozir 1 2 3 0 misol uchun maktab 5 4 ham bo'lsa. Endi dastur yana boshqatdan ishga tushirsa 2 0 1 3 5 4 ko'rinishdagi palapartish qiymatlar 0 1 2 3 4 5-inchi ko'rinishdagi tartibli qiymatga kelib qoldi. Massivda hozir mana o'sish tartibida joylashtirib oldik. O'sish tartibi bilan kamayish tartibidagi algoritmlar deyarli bir xil, faqat bitta joydagi bitta element, bitta solishtirish ifodasi o'zgaradi xolos. Hozir mana o'sish tartibida joylashtirib oldik. Kamayish tartibida joylashtirish uchun mana bu qiymatni teskarisiga almashtirib qo'ysak kifoya mana. Katta kichiklikka tekshirish belgisini o'zgartirib qo'ysak bo'ldi. Endi mana 5 4 3 2 1 0 bo'lyapti. Agar men mana 10-chi qatordagi ifolarni ozgina o'zgartirib katta kichiklikka solishtirish belgisini o'zgartirib qo'ysam, 0 1 2 3 4 5 qilib tartiblayapti. Dars tushunarli bo'ldi shekilli, tushunmay qolgan bo'lsanglar endi yana bir necha marta mana videoni qayta ko'rish natijasida tushunib olasizlar degan umiddaman. Tushuntirish uchun men o'zimdagi bor imkoniyatlarni hammasini ishga soldim. Bundan ortiq tushuntirish meni qo'limdan kelmaydi, chunki men aslida pedagog emasman. Pedagog bo'lganimda ehtimol yaxshiroq tushuntirib olardim. Shu bilan keyingi darsda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.